Oramizda juda ham ko'pchilikda semizlik, ya'ni ortiqcha vazn muammosi bor. Lekin qanaqa qilib ozsam bo'ladi? Man har doim ishda bo'laman, dietologga uchragani umuman vaqtim yo'q deyishingiz mumkin. Lekin buni yechimi bor. Men sizlarga eng zo'r, eng ishonchli, halol dietolog Sobira Tursunboyevani tavsiya qilaman. Hozir bilasizlar, ko'pchilik o'zini dietolog yasab olgan, даже diplomi ham yo'q, lekin men tavsiya qilayotgan dietologni sertifikati bor, davlatga patent to'laydi, litsenziyalangan xizmatlari, halol dietolog. Nimaga dietolog tanlashda biz e'tiborli bo'lishimiz kerak? Sababi bizda bitta vaqtimiz, pulimiz, eng asosiysi sog'lig'imiz turibdi. O'zlarini Instagram sahifasiga kirsangiz, dietolog Tursunboyeva 618 mingta obunachilari bor va Telegram kanallariga ham dietolog Tursunboyeva deb yozib, qiziqib ma'lumotlar olsangiz bo'ladi. Faqat marafonda qatnashmoqchi bo'lsangiz, sizdan bitta eng katta iltimos: o'zlarini telefon, rasmiy telefon raqamlari, ya'ni 94 950 53 37 raqamlariga murojaat qiling. Telegramdan qidirsangiz ham elektron manzillari, ya'ni adminlarni Telegrami marafon admin 01. Boshqa bir insonga, boshqa bir мошенник lar, hozir firibgarlar ko'payib ketgan, undan hushyor bo'lasiz. Va siz to'lov qilayotganingizda 145 ming so'm to'lov qilasiz, ya'ni bir oylik marafondasiz. Hatto qatnashayotganingizda 145 mingingizga ming martalab rozi bo'lib yuborasiz. Siz qanaqa вес dasiz va siz qanaqa kasalliklar bor, sizda qanaqa kasalliklar bezovta qilyapti va agar siz vaqtida вес tashlamasangiz, sizda qanaqa kasalliklar kutib turgani, сахар, insult, xavfli kasalliklar kutayotganligi ogohlantiriladi. Undan tashqari sizga ratsion beriladi, ya'ni ertalab, nonushta, обед va ужин da nimalar yeyishingiz har bittasi qattiq nazoratda bo'ladi. Faqat to'lov qilayotganda hushyor bo'ling. Sobira Tursunboyeva degan kartaga to'lov qilasiz. Boshqa bir erkak kishini, bir мошенник larga, boshqa ismli ayollarga emas, Sobira Tursunboyeva kartaga pul tashlaysiz va siz 94 950 53 37 raqamgagina Telegramdan yozing va javobni kuting. Birdaniga tezda javob kelmaydi, navbat bilan javob keladi va sog'lom ozasiz. Bir oyda ishonasizmi, 10 kilodan 12 kilo, kamida 8 kilo вес tashlaysiz, kamida bo'lmasa 10 kilo, 12 kilo вес tashlaysiz va sog'lom ozasiz.